Sizga tez tayyor bo'ladigan роддом sumka yig'ish kerakmi? Unda Fogi sizga mini роддом sumkani taqdim etadi. Mahsulotlarni birga обзор qilamiz, narxlari video oxirida. Barcha mahsulotlarni bitta joyga jamlash uchun qulay uchtasi bitta роддом sumka. Yuqori sifatli XB bo'lgan ikkita plyonka. Qiz chaqaloq uchun mos bo'lgan yuqori sifatli плед va plyonkali plyonka. Kuz mavsumida ham kiyish uchun mos bo'lgan XB va paxmoq to'plamlardan ikkita. Kosmetik vositalardan taglik krema, присыпка, paxta tayoqchalari va suyuq sovun. Qo'shimchasiga qulay kichik butilka, uchtasi bittada bo'lgan so'rg'ichlar to'plami, termometr, quruq va nam salfetkalar, XB bo'lgan salfetkalar to'plami, qo'lqopchalar va uchtasi bitta paypoqchalar. Yukasan brendidan bir martalik tagliklar, ona uchun Yukasan brendidan вкладыш lar, onalar uchun послеродовой прокладка va chaqaloq uchun taglik. 23 ta mahsulotni o'zida jamlangan mini роддом sumkaning umumiy narxi 664 900 so'm bo'ldi. Fogi sizning qulayligingiz uchun 3 ta tayyor роддом sumkani taqdim etadi. Mini Pro Max. Pro роддом sumkani ko'rish uchun kommentariyga "Pro" so'zini yozib qoldiring. Fogi bilan роддом sumka yig'ish endi yana ham qulay. Buning uchun Fogi do'konlariga tashrif buyuring.